Assalamu alaykum aziz talabalar. Biz oldingi mavzumuzda don haqida umumiy ma'lumotlarni keltirgan edik va don qimmatli xom ashyo hisoblanishini, un va yorma ishlab chiqarishdagi umumiy xarajat sarfining 90-95% donning zimmasiga tushishi haqida fikr yuritgan edik. Shu nuqtai nazardan kelib chiqqan holda donni yuqori samaradorlik bilan ishlatish zarur ekanligi, ya'ni minimal solishtirma ishlatish sarflariga sifati yuqori bo'lgan tayyor mahsulotning chiqishini maksimal ta'minlash zarur ekanligi haqida fikr yuritgan edik. Bunday muhim vazifani korxonalarda texnologiyaning yuksak usullarini va yuqori unumdorlik jihozlarini qo'llagan holda qayta ishlash jarayonida don xususiyatlarini boshqarish asosida amalga oshirish mumkin ekanligi haqida ham fikr yuritgan edik. Buning uchun mutaxassis korxonada qabul qilinayotgan donning texnologik xossalarini baholay olishi va bu xossalarni har xil texnologik omillar ta'sirida o'zgarishni hisobga olgan holda texnologik jarayonning optimal ko'rsatkichlarini tanlay olishi zarur ekanligi haqida fikr yuritgan edik. İlgari zamon ilmiy tasavvuriga ko'ra, un va yorma ishlab chiqarish uchun donning xususiyatlarini baholashda quyidagilarni hisobga olish kerak. Ya'ni, don fizik jihatdan murakkab bo'lib, strukturasi va xossalari har xil bo'lgan anatomik qismlardan, mag'izdan, qobiqdan, murtakdan tashkil topgan butun bir birlik organik bog'lanishli murakkab qism deb qarash zarur. Don anizotrop organizm bo'lganligi sababli, hatto bir anatomik qismning o'zida ham strukturasi, kimyoviy tarkibi va xususiyatlari sezilarli darajada bir-biridan farqlanadi. Don biopolimerlardan tuzilgan bo'lib, polimer organizmni hosil qiladi. Bundan tashqari, mana biz fanni o'tish jarayonida yoki umuman olganda mana shu yo'nalishga shu ixtisoslikka kirishingizdan boshlab shu fikrni aytayapmizki, don bu tirik organizm. Unda kechadigan hamma jarayonlar ularning tabiatiga bog'liq bo'lmagan holda alohida biologik sistema orqali boshqariladi. Mana bular haqida siz umumiy tushunchaga egasiz. Bugungi mavzumuzda tegirmon va yorma zavodlarida mana shu donlarning texnologik xossalarini olinadigan donning unbublik xossalariga hamda donning donbublik xossalariga qanchalik ta'sir ko'rsatishi haqida fikr yuritamiz. Demak, bugungi mavzumuzni 3 reja orqali ochishga harakat qilamiz. Birinchisi, demak, ishlab chiqarishda donning fizik ko'rsatkichlarining o'zaro aloqasi va ularni un va yorma olishdagi un va yormaning chiqishiga ta'sir qanchalik ekanligi haqida to'xtalamiz. Donning nonbobli xossalari, unbobli xossalari va uning nonbobli xossalari haqida fikr yuritishga harakat qilamiz. Tegirmon va yorma zavodlarida donlarning texnologik xossalari asosan 3 katta ko'rsatkich bilan baholanadi. Bularga, demak, nimalar kiradi? Tayyor mahsulotning chiqishi, tayyor mahsulotning sifat ko'rsatkichlari va solishtirma eksploatatsion xarajatlar. Tayyor mahsulotning chiqishiga aslida donimizning sifat ko'rsatkichlari sezilarli darajada ta'sir ko'rsatadi. Demak, bunga nimalar kiradi? Tegirmon va yorma zavodlarida donning texnologik xossalari quyidagi asosiy ko'rsatkichlar bilan tavsiflanadi, aniqlanadi. Bularga tayyor mahsulotning chiqishi, tayyor mahsulotning sifat ko'rsatkichi, solishtirma eksploatatsion xarajatlar, ya'ni tayyor mahsulot massasi birligini ishlab chiqarishga ketgan xarajati bilan belgilanadi. Un ishlab chiqarishda qo'shimcha donni maydalashda hosil bo'ladigan oraliq mahsulotlarning chiqishi va kundorlik ko'rsatkichlari ham rol o'ynaydi. Mana shu un ishlab chiqarish jarayonidagi oraliq mahsulotlarga qanday mahsulotlar kirishligi haqida biz keyingi jarayonlarda ham to'xtalib o'tamiz, lekin bu haqda siz yaxshi bilasiz. Va bundan tashqari olinayotgan mahsulotimizni, ya'ni mana o'sha donni qayta ishlash jarayonida bizning eng asosiy
olishimiz kerak bo'lgan tayyor mahsulotimiz bu un. Mana shu un mahsulotimizning kuldorlik darajasi uning asosiy sifat ko'rsatkichlaridan biri hisoblanadi. Donning mana shu texnologik xossalari mahsulotimizning, ya'ni tayyor mahsulotimizning chiqishiga juda katta ta'sir ko'rsatadi. Ammo bu yerda bir narsani aniq bilishimiz kerakki, donimizning texnologik xossasi bu o'zgarib turadigan ko'rsatkich. Bunda donning strukturali mexanik, fizik-kimyoviy, biokimyoviy va fizik issiqlik xossalari hamda uning anatomik qismlari ta'sir ko'rsatadi. Donni qayta ishlashga tayyorlashda donning texnologik xossalarini o'zgartirilgan holda optimal darajaga keltiriladi. Buning uchun texnolog donni tayyorlash jarayonining ratsional rejimini tanlaydi. Natijada donning texnologik xossalari bo'yicha parametrlari bir xil holatga keltiriladi va don optimal rejimda qayta ishlanadi. Bu yerda asosan nima nazarda tutilgan? Mana biz yaxshi bilamizki, donni tegirmonga qabul qilgandan keyin u endi tegirmonga joylashtiriladi, elevatorga joylashtiriladi, joylashtirilganda demak sifat ko'rsatkichlari bo'yicha alohida silslarga joylashtiriladi. Endi bu yerga tegirmonga qabul qilinayotgan don sifati past ham bo'lishi mumkin, yaxshi sifati ham bo'lishi mumkin, o'rta me'yorda ham bo'lishi mumkin. Endi biz uni alohida ishlov beradigan bo'lsak, mana o'sha donimizning ratsional ishlatilishiga e'tibor qilmagan bo'lamiz. Ya'ni a'lo sifatli donimizdan a'lo sifatli un chiqadi-yu ketib qoladi, a sifati past bo'lgan donimizdan juda ham sifati past bo'lgan unni olishga erishamiz. Va sifati past bo'lgan undan tabiiyki sifati past bo'lgan don ishlab chiqariladi. Bunday un don ishlab chiqaruvchi korxonalarga deyarli kerak bo'lmay qoladi. O'sha uchun, demak, mana bu yerda ratsional ishlatishni joyga qo'yish uchun bug'doy donimizni demak ratsional holatda hammasini teng me'yorda sarflashimiz uchun birinchi navbatda tegirmonni donni tozalash bo'limiga qabul qilingan donimizdan ya'ni pomol partiya tuzib olishimiz kerak. Ya'ni don aralashmasini tuzishimiz kerak. Bu yerda albatta sifat ko'rsatkichlari, ya'ni 5 ta sifat ko'rsatkichi bo'yicha e'tiborga olinadi. Bular qaysi sifat ko'rsatkichlar? Donimizning namligi bo'yicha ham tuzilishi mumkin, kuldorligi bo'yicha, klikavenasi bo'yicha, naturasi bo'yicha hamda donimizning shishasimonlik degan ko'rsatkichlari bo'yicha don partiyalari tuzilib, tegirmonga uzatiladi va mana shundagina dondan oqlona foydalanishga erishish mumkin. Donning boshlang'ich texnologik xossalari, ko'rsatkichlari har xil bo'lishiga qaramasdan, ishlab chiqarish jarayonida ularni yuqori samaradorlikka qayta, samaradorlikda qayta ishlatilishini ta'minlash juda ham shart. Demak, bugungi mavzumizda donning texnologik xossalarini tayyor mahsulotning chiqishi va sifatiga ta'sirini obyektiv baholash haqida to'xtalamiz. Mana bu prezentatsiyamizga qaraydigan bo'lsak, demak donning sifat ko'rsatkichi mana bu yerda 5 ta asosiy omil bilan baholanyapti. Donning yirikligi eng asosiy omillardan biri hisoblanib, bu o'z navbatida 1000 ta donning massasiga sezilarli darajada ta'sir ko'rsatadi va mana shu ikkala ko'rsatkich donimizning to'liqligini belgilaydi. Donimiz qanchalik to'liq bo'lsa, siz yaxshi bilasizki, uning mag'iz qismi katta, ko'p degani. Qanchalik mag'iz qismi ko'p bo'lsa, demak, undan olinadigan unning miqdori ham yuqori chiqishga ega bo'ladi. Va bundan tashqari mana shu jarayonni, ya'ni un ishlab chiqarish jarayonida namlikning o'rni alohida va mag'izning demak nisbiy miqdori alohida rol o'ynaydi. Mana bularning barchasi demak donimizni sifatini obyektiv baholaydi va obyektiv sifatli dondan tayyor mahsulotning chiqishi ham yuqori bo'lishini biz yaxshi bilamiz. Donning texnologik xossalari demak haqida to'xtaladigan bo'lsak, mana yirik donda mag'iz ko'proq, qobig'i yupqa va kamroq bo'ladi, mayda donda esa aksincha. Shuning uchun mayda don tarkibida kletchatka, gemitseliloza, kuldorlik va oqsil miqdori ko'proq bo'ladi.
14 işte mayda dondan. U kam va sifatli past bo'lib chiqadi. Yirik donning qobiqlari yetarli ajratiladi. Un va oraliq mahsulotlar ko'proq chiqadi. Yorma ishlab chiqarish jarayonida ham demak donlarning texnologik xossalari donning yirikligiga sezilarli ta'sir ko'rsatadi. Ayniqsa donlarning qobig'ini ajratish va mag'zini silliqlash jarayonida demak, uning samaradorligini oshirishda donimizning yirikligi keskin ta'sir qiladi. Donning namligi qanday rol o'ynar ekan? Donimizning namligi haqida to'xtaladigan bo'lsak, demak, bu texnologik xossalarga sezilarli ta'sir qiladi. Ya'ni demak, 70% li un tortishda bug'doy doni namligini oshirish bilan birgalikda uning kundorligini kamaytirishga erishish mumkin. Kundorlik namlik bilan qanday aloqada ekanligini mana masalan keyingi mavzumuzda donning maydalanish qonuniyati bor, mana shu yerda to'liq to'xtalib o'tamiz. Ammo don namligining ortishi un tortish uchun solishtirma energiya sarfini oshirishga olib kelishi mumkin. Buning uchun o'sha birinchi yormalash jarayonimizdagi donimizning namligi 15-16.5% dan oshmasligiga demak e'tiborimizni qaratishimiz kerak. Bundan tashqari yorma olish jarayonida ham namlik katta rol o'ynaydi. Masalan, namlikning 15% dan oshishi sholidonli texnologik xossalarni yomonlashtiradi. Ya'ni yormaning umumiy chiqishi kamayishi kuzatiladi. Bu sholi endosperm konsentratsiyasining o'zgarishi bilan bog'liq bo'lib, namlikning oshishi bilan endospermning mustahkamligi kamayadi. Natijada sholidonining qobig'ini ajratish va silliqlashda mag'iz maydalanadi va butun yormaning chiqishi kamayadi. O'shaning uchun, demak, berilgan namlikning bazis me'yoridan oshmagan holda ishlab chiqarish jarayonini tashkil qilishimiz zarur. Mana bu yerda umumiy nomoblik xossalari haqida qisqagina to'xtalib o'tamiz. Demak, nomoblik xossasini belgilaydigan asosiy ko'rsatkichlardan biri bu klikovinaning miqdori va sifati. Gaz hosil qilish xususiyati, umumiy yiriklik tarkibi, xamirning fizik xususiyatlari, namunaviy non pishirish ko'rsatkichlari orqali demak nonning umumiy xossasi belgilanadi. Mana shu umumiy xossasiga birinchi demak o'sha unning klikovinasi dedik. Unning klikovinasi qanday bo'lishi kerak? Bu haqda oldingi ma'ruzamizda ham qisqacha to'xtalib o'tdik. Yana qisqacha to'xtalaman. Demak, unimizga sifat belgilashda demak asosiy ko'rsatkichlardan biri klikovina bo'lib, bu yerda oliy namlu unimizning klikovinasi 28% dan kam bo'lmasligi kerak. Birinchi navli unimizning klikovinasi 30% dan kam bo'lmasligi kerak va ikkinchi navli unimizning klikovinasi 25% dan kam bo'lmasligi kerak. Mana shu tendensiyani saqlagan holda, demak, u ishlab chiqariladi va qoplashga uzatiladi. Agar klikovinamiz miqdori qanchalik yuqori bo'lsa, olinadigan unimizning oqsil miqdori shunchalik yuqori ekanligini biz yaxshi bilamiz va bu o'z navbatida nonni hosil bo'lishida nonning rheologik xossalarini yaxshilashga olib keladi. Klikovinaning sifati uning rangi, cho'ziluvchanligi, qisirchanligi va nonning sifatiga ta'sir qilishi bilan aniqlanadi. Unning gaz hosil qilish xususiyati esa xamirni achish jarayonida va non yopish jarayonida hosil bo'ladigan karbonat angidrid gazi bilan tasdiqlanadi. Unning yirikligi, ya'ni dispersivlik tarkibi xamir qorishda katta ahamiyatga ega bo'lib, u bo'yicha demak standartlashtirilgan me'yorimiz mavjud. Xamirning fizik xususiyatlari donning nonbo'plik xossalarini to'liq tasdiqlaydi. Bug'doy unidan qorilgan xamirning fizik xususiyatlari alveograf, valvulorigraf, farinograf va boshqa shunga o'xshash asboblarda aniqlanadi. Bunda xamirning rheologik xususiyatlari aniqlanadi. Namunaviy non pishirish ko'rsatkichiga esa quyidagilar kiradi.
Qolipda pishgan nonning hajmi chiqishi, nonning yoyilib ketishi, non mag'zining g'ovatligi, kislotaviyligi va boshqa ko'rsatkichlar. Bu ko'rsatkichlar donning nonbo'plik xossalarini to'liq baholaydi va uning sifatini texnologik baholashda hal qiluvchi omillardan biri hisoblanadi. Aziz talabalar, mana bugungi ma'ruzamiz haqida qisqacha ma'lumotlarni berishga harakat qildim. Siz agar tizimga kirgan bo'lsangiz, mavzumuz bo'yicha 10 ta test berilgan. Shu testni siz yechsangiz, keyingi modulga o'tish imkoniyatini qo'lga kiritasiz. Va bundan tashqari, mavzumuzni to'liq o'zlashtirish uchun sizga nazorat savollari ham berilgan. Va albatta bu savollarga javob berishga harakat qiling. Sizda qo'shimcha savollar tug'ilsa, Telegram kanalimizda murojaat qilishingiz mumkin va bundan tashqari Zoom orqali darslarni tashkil qilamiz. O'zaro savol-javobga to'xtalib o'tamiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, sizga omad. Ishlaringizga muvaffaqiyatlar tilayman. Sog' salomat bo'ling.